quyidagi teynamalar sistemasını yechamiz. E'tibor bering, teynamalar sistemasida ikkita joyda x plus y kelyapti va bundan tashqari x bo'l y kelyapti. Kelinglar yangi noma'lumlar kiritaylik. Yana bu yerda ham o'zgaruvchilarni almashtirish, ya'ni belgilash usulidan foydalanamiz. X plus y ni u bilan x bo'l y ni v bilan belgilaymiz. Bu holda berilgan teynamalar sistemasi quyidagi ko'rinishga keladi. Birinchisidir u oshu v. Keyin to'qqizga. Ikkinchi teynama u ko'paytiruv v. Ya'ni ikkinchi teynamani biz x qo'shib u y ko'paytiruv x bo'lib y deb yozishimiz mumkin. Shu sababli o'ng chap qismi u ko'paytiruv v bo'ladi. Bu teynamalar sistemasini o'rniga qo'yish usuli bilan yechishimiz mumkin. Masalan, birinchi teynamadan u ni topsak, 9 minus v. Buni ikkinchi teynamadagi u ni o'rniga olib qo'yamiz. Bu holda teng 20. Qavslarni qo'shamiz. Bir tomonga o'tkazamiz. V kvadrat oldida plus hosil qilish uchun minus 1 ga ko'paytiramiz teynamani. Hop, endi kvadrat teynamani yechish uchun o'quvchilar tajribaga ega. Shu sababli uni ildizlarini yozamiz. Evvelo qiymatlari 4 va 5 ga teng chiqdi. Endi ularga mos u ni qiymatlarini topamiz. Mana bu teynamadan topamiz ularni. Bu holda agar v1 ni olib borib qo'ysak, v ni o'rniga 4 ni olib borib qo'ysak, u 1 5 ga teng bo'ladi. Mana bu teynamalar sistemasini bitta yechimini topdik. 5 va 4. Agar v ni o'rniga 5 ni olib qo'ysak, bu holda u2 u ning ikkinchi qiymatini topgan bo'lamiz. Ya'ni v2 teng 5. 9 minus 5 u 4 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, mana bu teynamalar sistemasi ikkita yechimga ega ekan. Endi berilgan teynamalar sistemasini yechish uchun mana bu u va v larni o'rniga dastlab 5 va 4 ni, keyin ularni o'rniga 4 va 5 ni qo'yamiz. Bu holda ikkita teynamalar sistemasi hosil bo'ladi. Agar dastlab 5 va 4 ni qo'ysak, yana 5, yana 4. Birinchi teynamalar sistemasi agar 4 va 5 ni qo'ysak, bu holda x plus y teng x bo'lib y teng 5. Teynamalar sistemasi hosil bo'ladi. Shunday qilib, mana bu berilgan teynamalar sistemasi ikkita teynamalar sistemasiga ajraladi. Endi ularni har birini alohida yechib chiqamiz. İkinci teynamadan x ni topishimiz mumkin. X teng y ko'paytiruv bo'lib o'tadi. 4 y. Buni birinchi teynamaga olib borib qo'yamiz. Ya'ni o'rniga qo'yish usulidan foydalanyapmiz. Bu holda 4 y qo'shib y teng 5 yoki 5 y teng 5 teynamani hosil qilamiz. Bu yerdan y ni topamiz. X ni topish uchun mana bu teynikdan foydalanamiz. O'rniga olib borib qo'ysak y ni o'rniga, bu holda x teng
4 kilobayt urib 1 4 ga teng. Shunday qilib, berilgan tenglamalar sistemasini bitta yechimini topdik. X barobar 4, Y barobar 1. 4 va 1. Endi ikkinchi tenglamalar sistemasini yechamiz. İkinci denemeden x barobar 5 y eken deb çıxadı. Bunu yana x nördəki obar qoyarız. Birinci denemedeki. Bu halda 5 y qoşum y teng 4. 6 y teng 4. Y teng 4 taqsim 6 2 ga qisqartirsak 2 taqsim 3 ekan kelib chiqadi. Endi x ni topish uchun mana bu y ni o'rniga borib qo'yamiz. Bu holda x teng 2 taqsim 3 ko'paytirib 5, 5 ko'paytirib 2, 10 taqsim 3. Bu yerdan demak, tenglamani ikkinchi tenglamalar sistemasining ikkinchi yechimini yozishimiz mumkin. U 10 taqsim 3 va 2 taqsim 3. Shunday qilib berilgan tenglamalar sistemasi 2 ta yechim bergan ekan, ular 4 va 1 va 10 taqsim 3 2 taqsim